Bu Keksa Otaxon va Onaxon Zakariya va Sharma. Teşekkürler ha. Bilasizmi, u mening ilk va yagona xotinim. Men undan hech qachon ajralmayman. Nima? Biror vaqt sendan ajraldimmi? Ular Yamanda tug'ilib ulg'ayishgan. Ikkimiz ham yetim edik. Uning onasi yo'q edi. Mening ham onam yo'q edi. Yetimlarni Yahudi dinida ushlab turish uchun bir-birlari bilan erta nikohlashgan. Shama va Zakariya oila qurganlarida atigi 12 va 10 yoshda edilar. Hayotimizni asalyalab o'tkazdik deyolmayman. Ko'p aziyat chekdik. Biz boshdan kechirgan aziyatlardan da og'irrog'i bo'lmasa kerak. Hayotlaridagi hamma narsaga o'zlari mas'ul bo'lishdi. Uyimiz yo'q edi. Eshaklar yashaydigan og'ilxonani tozalab, o'sha yerda yashardik. Bundan 70 yilcha avval qashshoqlik va ta'ziqlardan bosh olib qochib, endigina tashkil topgan Isroil davlatiga kelib o'rnashdilar. 11 nafar farzand ko'rishdi. 1, 2, 3 hisobdan adashib ketganman. Juda ko'p. Hozir 64 nafar nabira va evaralari bor. Hammalarini yaratgan o'z panohida asrasin. Hayotlari yaxshi bo'lsin. Baxtli oila qanday bo'lishini anglash uchun ularda vaqt yetarli bo'lgan. Siri nimada? Uni menga Xudo yetkazgan. Unga yetishganim mening omadim. Ayollar orasida tanlovim juda keng edi. Lekin hech kimni emas, uni tanladim. Ular hamon bir-birlari bilan baxtiyorlar. Ko'p yillar birgamiz, janjallarsiz hayotimizni birga kechirmoqdamiz. Xudo bizni o'zi asrasin, birga o'lishni nasib qilsin.